Mana ayolla savol beringlar. Erkak nima uchun kerak? Yaqinda bir psixolog opamiz erkak o'zi nima uchun kerak debdilar. Men shularga hozir bir she'riy tarzda javob bermoqchiman. Bilib qo'ying. Erkaklar bo'lmasa aytilmas azon. Erkaklar bo'lmasa qaynamas qozon. Erkaklar bo'lmasa chaqaloq qayda? Erkaklar bo'lmasa shapaloq qayda? Erkaklar bo'lmasa kimga qilasiz noz? Erkaklar bo'lmasa kim uchun qilasiz pardoz? Erkaklar bo'lmasa mana bu zahringizni kimga otasiz? Erkaklar bo'lmasa kim bilan yotasiz? Erkak bo'lmasa psixolog opa g'amingizni kim oladi? Erkak bo'lmasa ayting kim soladi? Yo'q, kashlog'ingizga pul kim soladi? O'zi bu psixolog opamizga bitta psixolog kerak ekan o'zi. Keyin u psixologni ham boshqa bitta psixologga ko'rsatish kerak.